Assalomu alaykum, hamyurtlar. Toshkent viloyati O'rta-Chirchiq tumani Ko'kram ko'chasi 78-uyda turaman. Ismim Ubaydullayev Obloqul. 68-yilda tug'ilganman. Mana hozir 56 yoshdan 57 yoshga o'tayotgandan keyin yosh o'tgan sari odamlarda kasallik, bo'g'im kasalliklari, grija, mana bu nima deydi, o't qopi, dimlanish, hamma xil kasalliklar chiqayotgandi. Nechta klinika, nechta gospitallarga borib yotib ko'rdim. 1 oy, 1,5 oy bo'ldi. Davosi bo'ladi, yana qaytariladi. Keyin shu YouTube'danmi, Telegram'danmi, mana shu Andijon shahrida tabib bor ekan. Allohga tavakkal qilib shu yerga mana Andijonga mehmonga keldik. Tabib bilan uchrashib, gaplashib, suhbatlashib, hamma ko'rigidan o'tdik. Mana kelganimga 1 hafta bo'ldi. Mana hamma kasallik, mana o'sha oyoq bo'g'im og'riqlari, bel grija, siydik yo'li, prostata shifosini topib, mana endi uyga qaytmoqdaman. Avvalambor mana shu joyda yaratgan, mana shu joylarda tashkil qilgan, shu joylarda mana xizmatda qilayotgan medsestrasi bormi, oshpozi bormi, mana bu sanitarkasi bormi, hammasi shirin suhbatli yigitlar ekan, ayollar ekan. Mana bu tabibimiz ham juda bir yaxshi yigit ekan. Hammasini mana shunday turib, ko'rsatib, faqat asalariga chaqtirdim, na ukol oldim, na tabletka, na kapelnisa oldim. Hech narsa olmadim. Shuni o'zidan davo ko'rdim. Xudo xolasa, endi sizlarga bir maslahatim, yaxshi niyatlarda, bir yaxshi niyatni yaxshi qilib kelib, 1 hafta shundan ko'rsanglar, xudo xolasa kam bo'lmaysizlar.